Barchaga assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarimiz. Anchadan buyon sizlar bilan bir narsani bo'lishmoqchiman. Bilasizlar, sizlarga faqat yaxshisini ulashaman. Ko'rib turganingiz Kazimej Plus Shvetsariyada ishlab chiqarilgan vitamin kompleks. Bu vitamin inson uchun aynan immunitet tizimini judayam ko'tarishda yordam beradi. 100dan ortiq kasalliklarga davo, judayam foydali. Man ota onamgayam, o'zimgayam oldim. Bu sog'lomlashtirish, insonni sog'ligi uchun immunitet tizimi bugungi kunda aynan ko'pchilik har xil vitamin dorilarni iste'mol qiladi. Aynan bugungi kunda san'atkor do'stlarimdan Instagram sahifadan ko'rdim va qaror qildim, aynan shu vitaminni biz oilaviy tanladik. И sizlarga ham tavsiya qilaman.